Allah nima bu? Qani kim ko'ryapti? Futbolistlarga jentra podarka qilishyapti, jentra. Shuna bunyodkorni oldiga taxlab qo'yishdi, katta qilib. Qo'yalmisizlar? Yo, gap yo'q. Taxlab tashlashdi jentralarni. Ana. Tabriklaymiz O'zbekiston futbol fanatlarini Osiyo chempionlari bo'lishgani bilan. Juniorlarimiz, junior emas ular endi 20 yoshgacha. No. Gap yo'q. Oppoq jentralarni taxlab tashlashibdi. To'ppa-to'g'ri hozir Malibu'dan jentra qimmatroq menimcha. Qadrliroq deylik. Gap yo'q. Futbolchilarimizga prezident sovg'alari tayyor. Futbolchisi deb e'tirof etilgan Abbosbek Fayzullayev. Bitta bitta pivir tutqoncha qanaqa? Sinalchaning pochcha. Ha, ketdi. Oo, Abbos. Abbos qarang, dadasini olishini. Hammaga nasib qilsin shunaqa bo'lish. Abbos ukajonim, tabriklayman. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Hammamizga nasib qilsin shunaqalar, ha? Abbos. To'la aka, to'la. Aka, orqasida bitta anaqa gaz balon ham qo'yganim, to'ldirib qo'yganim. Yana biroq, aka, mana kartam berib yuboraylik.